Kim bir ro'zadorni iftor qilib bersa, Alloh taolo bunga 3 ta narsa beradi. Bitta odamga iftor qilib berganga 3 ta narsa beradi. Buni hamma gunohini Xudo kechiradi. Buni do'zaxdan ozod qiladi. U odam do'zaxga tushmaydi. Do'zaxga kiradiganlarni daftardan o'chirib yuboriladi buni. Kim bir ro'zadorni iftor qilib bersa, Alloh taolo bunga 3 ta narsa beradi. Bitta odamga iftor qilib berganga 3 ta narsa beradi. Buni hamma gunohini Xudo kechiradi. Buni do'zaxdan ozod qiladi. U odam do'zaxga tushmaydi. Do'zaxga kiradiganlarni daftardan o'chirib yuboriladi buni.